Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz a'zolari. Mana bugun Qorasuvda yangi obyekt boshladi. Ushbu obyektimizda umumiy 300 kvadratli maydonga ega. Ushbu xonadon hozir ish boshlanishidan oldingi jarayonlar bilan qisqacha sizlarga tanishtirib o'taman. Ushbu xonadonga to'pli pol, radiator hamda katta yo'l montaj qilinadi. Kelinglar ushbu xonadonni hozir obzorini ko'rsatamiz. Umumiy 300 kvadratli xonadon. Bir oshxona qismi. Oshxona polni to'pli pol bo'ladi hamda bitta moyka o'rnatiladi ushbu joyiga. Ushbu oshxonaga moyka. Hamma yer resirkulyatsiya bo'ladi. Issiq suv yoqqan zahotingiz issiq suv tushadigan bo'ladi. Bu yerda polni to'pli pol. Hamda yo'lagimiz. Yo'li ham polni to'pli pol bo'ladi. To'pli pol kollektor ushbu joyiga joylashtirilindi. To'pli pol kollektori. To'pli pol kollektori. Hali kollektor qo'yilmagan. Bu shkafi, to'pli pol kollektori shkafi. Bu ham xonaga o'zgacha ko'rk bag'ishlaydi. Umumiy fonda ajralmasdan turadi. Betlan polni to'pli pol. Bu zalimiz. Zalimizdagi Akfa Caliente radiatorlari o'rnatilmoqda. 2 ta Akfa Caliente radiatorlari. Umumiy ushbu xonadonga 6 ta Akfa Caliente radiatorlar o'rnatilmoqda. Ko'rishingiz mumkin Akfa Caliente. Mana bu tayyor Akfa Caliente o'rnatib qo'yilgani. Ustlari mana dumaloq dizaynda. Bu radiatorimiz o'zi ham xonaga o'zgacha ko'rk bag'ishlaydi. Bundan tashqari issiqlik tarqatishi ham oddiy radiatorlarga nisbatan ancha yuqori. Hozir buni ham xarakteristikalarini ko'rib o'tamiz. Bu olib kelib qo'yilgan mahsulotlarimiz to'pli pol tagiga Penaplex 2 sm'lik Penaplex tashib yuboramiz birinchi etaj uchun. Shunda batareya kam bo'ladi. Endi Akfa Caliente radiatorlarining xarakteristikalari bilan tanishib o'tamiz. Hozir Akfa Caliente radiatori xarakteristikalari bilan tanishib o'tamiz. Akfa Comfort Akfa Caliente radiatorlari 10 yillik kafolatga ega hamda 24 bar bosimgacha ishlab beradi. O'zi odatda avtonom sistemalarda xonadonlarda katta yo'l xonasi alohida bo'lgan sistemalarda o'rtacha 1-3 bargacha suv davlenasi bo'ladi. Bu yerda 24 bargacha. Yemirishlarga chidamli qatlamga ega hamda qo'shimcha qilib alohida ta'kidlab o'tish mumkinki, Akfa Caliente radiatorlar yuqori issiqlik berish qobiliyatiga ega. Mana 10 ta qovurg'asi 2000 vatt o'zidan energiya chiqarib beradi. Ya'ni hozir bu 10 tali Caliente radiatorimiz har bitta qovurg'asi 200 vatt. Odatda o'rtacha oddiy radiatorlarda bu 170, ya'ni 1700 vatt energiya beradi. Ya'ni ushbu Caliente radiatorimiz yuqori issiqlik uzatish qobiliyatiga ega. Hamda radiatorimizni eni glubina seksiya 10 sm'ga teng, ya'ni 100 mm'ga. Ushbu xonadonimizga oltita ushbu Caliente radiatorlar o'rnatilmoqda. Hozir montaj jarayonlari faqat birinchi etaj uchun boshlab qo'yilgan montaj jarayonlari. Hamda katta yo'l xonamizni orqa tomonda bo'ladi. Ushbu joyda katta yo'l xona o'rnatilinadi. Katta yo'l xona uchun mo'ljallangan. Hamma turbalar ushbu joydan katta yo'l xonaga o'tkazilmoqda. Radiatorlarga texelman sxemasi bo'yicha birinchi etajda 3 ta radiator bor. 3 ta radiator alohida qilinmoqda. Hamda 2-chi etaj alohida qilinmoqda. Hamda to'pli pol uchun hozir 32 tali turba to'pli pol kollektori uchun
tortib ketilmoqda. Hamda bu turbalar issiq suv, sovuq suv, resirkulyatsiya uchun hamda ikkinchi etajdagi radiatorlar uchun qo'yilyapti bu turbalar. Birinchi etaj sanuzel. Birinchi etaj sanuzel 50 tali turbada montaj qilingan ekan. 50 tali turbani olib tashab turib, 100 tali turbada montaj qilyapmiz hozir. Çünkü 50 tali turbada tıkılış ihtimalleri yukarı bo'ladi. Shuning uchun iloji boricha montajlarni 100 tali turbada olib borgan yaxshi. Bu yerda unitaz joylashadi. Unitaz. Unitaz uchun 100 tali turbada kanalizatsiya borib chiqarib qo'yilgan. Hamda bu yerda uglevoy vanna joylashadi. Uglevoy vanna. Unga ham hozir yo'llar qazib qo'yilgan. Hamda trap. Kir mashina uchun. Kir mashina uchun mana 100 tali turbada asosiy qismini 100 tali turbada montaj qilinmoqda sababi suv tiqilishi ehtimollari juda ham kamayadi. Hamda ikkinchi etaj sanuzelimiz ham xuddi shu sanuzel tepa qismida joylashgan bu patologa osilib montaj qilinadi. Ushbu joyda ham hamda bu yerga rakvina joylashadi. Rakvina. Betlamiz polni to'pli pol. Hamda ichkari xonada ham radiator joylashadi. Endi ikkinchi etajga chiqamiz. İkinci etajimiz. Ushbu joyga Akfa klassik 350 radiator o'rnatilinadi. Ushbu xonadan xonaga. Betga Akfa Caliente 7 tali radiator o'rnatilinadi. Ushbu xonaga ham Akfa Classic 350 hamda betga unitaz hamda dush va rakvina o'rnatilinadi. Bu kirxona bo'ladi. Hamda yo'li betga Caliente 14 tali radiatorni o'rnatamiz. Ushbu xonaga zal. Hamda ushbu xonaga 10 tali Akfa Caliente radiator o'rnatilinadi. İkinci etajimiz. Radiatorlar kerak bo'lsa, Akfa Comfortga murojaat qilinglar. 71 kodi bilan 203 0000.